Yandex chaqirsin, pulimni bersin, отмена bossang. Men Yandex. E, onangning bir chiroyli qizmikan? Qayga ekan yaxshi qiz? Assalomu alaykum. Chilonzorga. Ha, chiqing, o'zim olib borib qo'yaman, chiqing. Aha, xo'p. Yaxshi qiz, o'zim men taksi emasman, biznesmenman. Katta-katta bizneslarim bor. Mana yetib ham keldik. Rahmat. Voy. Anaqa pulim uyda qolib ketibdi-da. Bekor gapirdim shu bizneslarim bor deb. Xijolat bo'lmang, yaxshi qiz, tushavering. Pul insonni emas, inson pulni yaratgan. Rahmat, yaxshi inson ekansiz. Mehrim tushib qoldi. Mehrim tushib qoldi deydimi? Qayerga tushib qoldi ekan, ha? Ha, meniki ham tushib qoldi. Sevib qoldim shekilli, ona tabiat. Chaqirma buyni. Uzr, uzr, akajon. Iye, mehri tushib qolgan qiz u. E, assalomu alaykum. Kechagi joyga. Mana yetib keldik, yaxshi qiz. Bugun ham pulim qolib ketibdi. E, mayli, yaxshidan bog' qoladi, yomondan tog' ham.